sahna ortida qolib ketadi bugun garmonning hujayraga qanday ta'sir etish mexanizmini ko'rib chiqamiz demak garmonlar kimyoviy strukturasiga ko'ra peptid va steroid garmonlarga bo'linadi peptid garmonlar gidrofil ya'ni suvda eruvchan hisoblanadi steroid garmonlar esa lipofil ya'ni yog'da eruvchandir inson organizmidagi barcha hujayralarning devori ya'ni membranasi lipidlardan iborat shu sababli steroid gormonlar ushbu lipid membranadan erkin o'tib keta oladi ya'ni ular yog'diruvchan ya'ni lipofil bo'lganligi sababli ular a, lipid membranadan erkin o'tib keta oladi lekin peptid garmonlar gidrofil bo'lganligi sababli ular ushbu lipid membranadan o'ta olmaydi va ushbu peptid garmonlarni hujayraga ta'sir ko'rsatishi uchun maxsus vositachilar talab etiladi va keling aynan mana shu peptid garmonlarning ta'siri ya'ni ikkilamchi messengerlardan boshlasak keling bu yerga ikkilamchi messenger deb yozib qo'yamiz demak bu yerda hujayraning membranasi keltirilgan va mana bu yerda men sxematik hujayraning yuzasida joylashgan retseptor va u bilan bog'langan komplekslarni keltirdim va mana bu yer hujayraning tashqi qismi va mana bu qism esa sitoplazma ya'ni hujayraning ichki qismidir demak peptid garmonlar gidrofilligi tufayli ular hujayraning membranasidan o'ta olmaydi va hujayraning ichiga kira olmaydi. shuning uchun ular vositachilar yordamida xabarni hujayraning ichiga uzatadi ushbu jarayonni men o'tmishdagi elchi choparlarning ishiga o'xshataman ya'ni qo'shni mamlakatning podshohi elchisini yuborganda ya'ni xat bilan elchini yuborganda bu yerdagi soqchilar ushbu elchini podshohni oldiga qo'ymaydi ular faqatgina ushbu kelgan xatni olishadi va olam olampanohga yetkazib berishadi hamda ushbu podshoh bu xatni o'qigandan so'ng u o'ziga yarasha xulosaga keladi va shunga yarasha ish ko'radi xuddi shunday peptid garmonlar ham yuqoridagi lipid membranadan o'tolmaydi va u hujayrani yuzasida joylashgan retseptorlar bilan bog'lanadi va bu yerda men ushbu retseptorlarni g oqsil misolida keltirganman bu yerda siz uh, retseptorni hamda retseptor bilan bog'langan g oqsil kompleksini ko'rishingiz mumkin va bu yerdagi g oqsil kompleksi alfa subbirlik beta subbirlik hamda gamma subbirlikdan iboratdir va bu yerda alfa subbirlik guanazin di fasfat bilan bog'langan va u nafaol shakldadir lekin yuqoridagi retseptor bilan garmon bog'langanda bu yerda G oqsildagi fermentlar ishga tushadi va guanazin difosfatga bitta fosfat guruhi qo'shilib guanazin trifosfat hosil bo'ladi va bu yerga guanazin trifosfat qo'shilgandan so'ng g oqsilning strukturasida konformatsion o'zgarish ro'y beradi va alfa sub birlik ji oqsil kompleksidan ajralib chiqadi hamda qo'shni joylashgan adenilat siklaza ferment tizimi bilan bog'lanadi ushbu alfa subbirlik adenila siklaza kompleksi bilan bog'langandan so'ng adenila siklaza kompleksi faol shaklga keladi va u hujayrani ichida joylashgan adenazin tri fosfatni siklik adenazin monofosfatga parchalaydi siklik adenazin monofosfat esa o'z navbatda hujayrani ichida joylashgan turli fermentlarni faollashtiradi hamda ushbu faollashgan fermentlar o'zining biologik samarasini ko'rsata boshlaydi va yuqoridagi misolimizga qaytadigan bo'lsak demak bu yerda elchi olib kelgan mana bu xat garmondir hamda ushbu joylashgan qasrning devorlari bu hujayraning membranasi va hujayraning membranasini oldida yuqorida aytib o'tilgan soqchilar ya'ni retseptorlar joylashgan va bu yerda ushbu elchi xatni mana bu soqchiga uzatganda ushbu soqchi endi xatni podshohga yetkazib beradi ya'ni u xuddi yuqorida aytilgan j kompleksning alfa subbirligiga o'xshab yuqorida olib kelingan ma'lumotni hujayraning ichiga ya'ni hujayra ichida joylashgan fermentlarga yoki olampanohga yetkazib beradi shunday qilib peptid garmonlar aynan mana shu ikkilamchi messenjerlar orqali o'zining biologik samarasini ko'rsatar ekan G oqsildan boshqa yana bir necha ikkilamchi messenjerlar ham bor ular ham yuqorida aytilgan prinsip bo'yicha ishlaydi faqat u yerda boshqa vositachilar ya'ni siklik amf emas boshqa vositachilar substrat sifatida xizmat qiladi endi keling steroid garmonlarning ta'sir mexanizmini ko'rib chiqamiz hamda ushbu steroid garmonlarning ta'sir etish mexanizmini birlamchi messenjerlar deb nomlaymiz yuqorida aytib o'tganimizdek steroid garmonlar erkin hujayraning membranasidan ichkariga kira oladi va ular sitoplazmada joylashgan maxsus retseptorlar bilan bog'lanadi ushbu retseptor hamda garmon kompleksi hujayraning yadrosiga kiradi va bu yerda dnkning qo'sh zanjirini uzilishiga olib keladi va bu yerda dnk ning qo'sh zanjiri uzilgandan so'ng bu yerda uzilgan zanjirdan ma'lumot o'qiladi ya'ni informatsion rnk dnk ning mana shu qismdagi ma'lumotni o'qiydi va endi informatsion rnk dan ribosomalarda oqsil sintez bo'ladi va aynan mana shu sintez bo'lgan oqsil biologik faollikka egadir demak steroid garmonlar to'g'ridan to'g'ri hujayrani yadrosiga ta'sir etadi hamda transkripsiya va translyatsiya jarayonlarini o'zgartirish orqali o'zining biologik samarasini namoyon qiladi o'ylaymanki bugungi darsimizdan so'ng siz garmonlarning hujayraviy ta'sir mexanizmini yanada yaxshi tushunib oldingiz